Assalomu alaykum, azizlar, hurmatli kanallarimiz kuzatuvchilari. Azizlar, bugungi sotib chiqqan xonadonimiz Urganch Xonqa yo'li 9 marshrut oxirida 9 etajli дом larni 4 etajida 2 xonali, евроремонт etib tayyor holatindagi kvartiramiz sotib chiqdi. To'g'ri kirib o'tsangiz bo'ladi. Buni eng zo'r variantlari bor, azizlar. Varianti dim ko'p. Assalomu alaykum. Kreditini davom ettirishlaringiz mumkin yokida bo'lmasam mashin bilan barter etishlaringiz mumkin yoki pulingiz yetmasa, durar ham beradilar ekan. И undan tashqari, nima deydi, naqd ham sotib olsangiz bo'ladi. Variantlarni, boshqa narsalarni hammasini batafsil egasini telefon nomerini qo'yib beramiz. Videomizni o'tirmay ko'rsangizlar, ekranlaringizda shu xonadonimiz egasini nomeri yoziladi и bahosini ham video davomida aytib o'tamiz. Shart sharoitlari bilan tanishtiramiz, azizlar. Парковочный место bemalol, hammasini yanında suv, свет, gaz muammosiz. Детский площадка lar, bunda yana тренажерный место lari bor ekan, bu yoqda детский площадка lari bor unda и плюс lifti bor. Narsani e'tibor etmaysizlar, to'rtinchi etaj, ну, 9 etaj дом ni to'rtinchi etaj, liftlari ishlab turibdi, katta keng liftlari bor, hamma narsa bor, sharoiti yaxshi. Endi shu дом imizda yana oldindan transport o'tadi. Shu chiqdingiz, maktab, bog'cha yonginasida. Bu orqasida ko'rsatib keting, ana shu mashinalar o'tib turgan yerdan, mashinalar o'tib turgan yerdan avtobus o'tib qaytadi, azizlar. И bu дом lar yonidan ham o'tib qaytadi. O'zi yo'lni ustida, yaqin iminda yana. Shu дом markasi yo'lni ustida. Chiqdingizda, Urganch Xonqa yo'li. Удобный baribir. Endi bu yerlardan ko'pincha shu Xonqa tarafli vatandoshlarimiz qidiradi, chunki bu yoqda ishi bo'ladi. Shu sababli, misol, buni olib turib, arendaga berib qo'ysangizlar, 1-2 so'm pul ishlab o'tirsangizlar bo'ladi. Aza kelavering, ostan kirib nelarni ko'rsatamiz, liftlari bor, ana podyezdlarni ko'rsataman. Dim аккуратный joy. Ya, domofonlar bor, azizlar. Domofondan звонок keladi, ana ichanda o'tirib ochib o'tiraverasiz eshikni. Bilsa, xavfsiz. И видеонаблюдение lar qo'yilgan beri. Hamma podyezdda. O, svetib olgan. Hamma podyezdda видеонаблюдение lar qo'yilgan. Liftimiz ishlab turibdi. Bemalol, kengina. Endi, azizlar, hozir xonadonimizga chiqib, biz bilan birga tomosha qilamiz. Uy olacaksizlar, lekin oldindan to'lamaka pullaringiz yo'q. Bunatib uy olib bo'laman ekan deb o'ylanib o'tiribsiz. Albatta bo'ladi. Bizani qurilish kompaniyada hozirgi kunda 300 dan ko'p xonadonlarimiz bor. Bir xonali, ikki xonali, uch xonali kvartiralarimiz mavjud. Xohlasangizlar, 2 yilga bo'lib to'lanadi, xohlasangizlar, naqd olaman desangizlar, hujjatlari tayyor. Xohlasangizlar, subsidiya, ipoteka, birlamchi kredit, hamma narsaga to'g'irlab beramiz. Qurilib turgan xonadonlarimiz nerede joylashgan? Urganch shahrimizda, aeroportning yonida, ya'ni Al Xorazmiy City deb aytiladi, azizlar. Yani aytganimdek, дом qurilib turgan yeri yo'lning ustida, G'oyib ota masjidining yonida, azizlar. Hozirgi kunda 9 etajli, 12 etajli дом larimizni qurib boshladik. Taklif qilamiz, oldindan to'lovsiz ham sotib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Yon atrofida nima qulayliklar bor? Azizlar, детский площадка lari har дом ni orasida 4 tanadan. Undan tashqari maktablari, bog'chalari, o'zini xususiy klinikalari, yonida institutlar, hamma sharoit bor. Xonadonlarimizni joylashgan joyi ko'rib turganlaringizdek, eng shu bino 9 qavatli bo'ladi. Manzili, ориентир i G'oyib ota masjidining yonida, yo'lning ustida ikkinchi binolarimiz, 12 etajli xonadonimiz sal ariroqda qurilib turibdi. Ikkisi ham yo'lning ustida. Ajoyib yo'lning ustida, azizlar, hamma ham sotib chiqib yotibdi. Metr kvadratlar ham arzon narxda. Undan tashqari 20 yillik kredit asosida sotib olishlaringiz mumkin. Hujjatlarini qarashamiz. Batafsil ma'lumot uchun 88lik 510 11 12 raqamlarini va 99lik 449 51 51 raqamlaridan murojaat qilaverasiz. He, azizlar, xonadonimizga kirib keldik. Прихожая ham keng, bemalol. Bir kichkina уголок mebel qo'yib bersangizlar ham bo'ladi, agar kerak bo'lsa. Chiroyli laminat pollar aytilgan, ajoyib g'alla tashlag'an, odam yashamagan, remont aytilgan, remontdan keyin yashamaganlar. Shunday ko'rinishda yana ko'chadan kirishimizga eshiklarimiz tayyor, xonadon, to'g'ri kirasizlar, yashaysizlar. Bo'ldi. Bu yana o'tsak, bunda санузел, кухня si, спальня si, operatorimiz orqasida zal joylashgan. Обой larni yaqinlashtirib ko'rsating, ne degan chiroyli обой lar. Registrlar ham, radiatorlar ham ajoyib undan qo'ygan, xolladim, xush chiroy. Bu свет lar baribir ajoyib xush chiroy свет. Eshiklari high-tech stilinde ko'rinishda, nima deydi, украинский ajoyib eshiklar. Bunda zal. Birimizdə zalı ko'rib turganlaringiz, bu ham laminat pol, dim zo'rg'a taşlağan. Səbəb yenə ayaq izi bassanız dik getdi. Tap-taza mənimcə adam yaşamagan beri, yaşamagandan keyin tozalayibdi. 1, 2, 3 yarim əzizlər, uzunasına 6. Bu yerdan registrlar qo'yilgan, jalyuzi pardalar necha qo'yilgan, naqshli, shunday chiroyli ko'rinishda. Divarlar ottocento обой lar aytilgan, потолок lar ottocento натяжной aytilgan. Натяжной потолок, azizlar, yana o'zimiz hamma vaqtdagi xizmatimizni taklif etib o'tamiz. Agarda sizlar ham uyingizni arzon bahoda, lekin yaxshi натяжной aytaman desangizlar, bizada 75 ming so'm hozir. Установка si bilan keladilar, shuni uzatib berib ketadi. Ha, bahosi 75 ming. Любой bir yerdan so'rayvering, 100 ming so'm, 90 ming so'm mashina. Bizada 75, chunki printerimiz bor o'zlarimiz, o'zlarimiz ishlab chiqaramiz. Shu sababli arzonroq bahosi. И undan tashqari однотонный lari kerak bo'ladi bo'lsa, misol qora, oq, молочный lar bo'ladi bo'lsa, ular 40 ming so'mdan boshlanadi. Agar yo'q, u narsasi kerak, men просто o'zim sotib olaman, men ustaman, o'zim urib bilaman uyimga desangiz, bunday narsam bor. Taklif etamiz, nomerlarni yozda solib o'taman. Натяжной потолок uchun 95lik 445 10 00 telefonlarini telefon etasiz, ishingiz bitadi. Shuni ko'rinishda 3,5 6 zal ottocento обой lardan chiqarilgan, ajoyib lyustralar qo'yilgan o'rta. Zo'r, umuman gap bo'lishim kerak. Lift bor, ko'rdingizlar, lift ishlab turibdi. Bunda televizorning место, televizor qo'yasizlar. И плюс uyimizda domofon ham bor, misol o'zlaringizdan boshqa hech kim kirib chiqa olmaydi. Pastdan o'zini kodi bor uyingizni teriladi. Bosib berasizlar, ochilib kiraveradi joyga. И har bir электричество uchun bunda отдельный avtomatlar qurilgan. Shuni ko'rinishda ha, ajoyib натяжной потолок lar aytilgan yana. Shuninglar ham bayna shular 40 ming so'mdan boshlanadi. Ajoyib lyustralar qo'yilgan ekan. Bunda yana спальня miz, ko'chadan kirganimizdan to'g'rimizda спальня si. Bu yerimiz, azizlar, 1, 2, 3 20'lere uzunası 4,5. 3 20'ye 4,5 registr radiatorlar yana bu yerdan bor. Ajoyib обой dan chiqqan, yana bu ham shu железо perdalar qo'yilgan. Ve расход siz. Bu narsangizdan ikkalasidan to'g'ri girib yashayverasiz. Endi baribir Xonqal vatandoshlarimiz ko'pincha shondan buyana qatnab ishlaydiganlar bo'ladi. Shular misol buni olib turib, ayam aytganimizdek kreditini davom ettirishingiz mumkin. Variant yana aytdim, hamma variant bor. Mashin bilan barter etasizlarmi, durar olasizlarmi, дальше kredit to'lovda aytib olasizlarmi? Yanini o'zaro kelishasizlar. Bizning vazifamiz reklama etish. Bunda yana санузел eshiklari plastik ramlardan, chetlaridan buni qaranglar, ne chiroyli tuzatibdilar. Yan tarafimizda mana раковина место si. Mebelli xil раковина lar o'rnatilgan. Aynalari qo'yilgan, endi светильник lar bor, endi hozir свет berib ulanmagan ekan, lekin chiroyli bo'lib yonib turadi. Ve ajoyib. Санузел dush aytilgan. Yana kir yuvish mashina qo'ysangizlar bo'ladi, sig'adi, lekin plankalari qanaqa? Ha, bu yoqda ekan kir yuvish место si. Ashana kirib bir chetda o'tib ko'rsating. Kir yuvish mashina uchun место bunda yana kanalizatsiya trubalari, bunda suvlarni rozetkalar qoldirilgan yana. Ajoyib, gap topdim. Suv ichish qozonlari bor, hamma yeri kafellardan chiqarilgan. Remini narsalar yana qo'yilib tayyor holatida turibdi. Смеситель larni bu yerda bor etasizlar. Yani zo'rlarni, unda tahorat olish uchun nelar ham bor ekan. Вообще gap bo'lishi mumkin emas, zo'r. Ajoyib. Еще hozir bir ikki ko'rsatib o'tadigan narsam bor. Yangi shu bu yoqdan ko'rsatib o'ting. Shu yerga chiqib ko'rsatib o'ting endi. Chap qo'limizda yana Urganch Xonqa yo'li. Ko'rinib turibmi? Avtobus eldilaringizda o'tadi. Avtobusni aylanishi zo'r. Belarni qaramaysizlar, bu media juda narsalar bular o'tib beriladi. Keyin beri кухонный mebel aytilib turibdi. Кухонный mebel aytilib turibdi, u narsalar ham qo'yiladi. Bahosini o'zaro kelishaverasizlar. Настильный котел ni kattasidan qo'ydim dedilar. Ko'p kvadratni qizdirish uchun deb turibdilar, lekin shu astdan qo'yaman dedi, ajoyib deb turibdilar. Radiatorlar emas, tozadan qo'yilgan. Gaz счетчик, suv счетчик, свет счетчик laringiz hamma narsangiz bor. Beram laminat qo'llatilgan, g'ollar tashalgan. Bu nizom yana aytgan mebel zakaz etilgan, qo'yib beriladi. Beram chiroyli обой dan chiqarilgan. Buni iberini ko'rsatib o'ting. Endi biza bilasizlar, hamma narsani qo'limizdan kelgancha bir zo'tilmin turibdi. Zo'tilmin turgani sababi ko'racha meni shkaf aytiladi, meni xatar narsani to'racha. Sabab bu narsalarni baribir qo'ymoqqa место kerak bo'ladi. Shuning uchun shunday zo'ttirib, u ham zakaz berilgan уже. Xudo xohlasa, akkab qo'yib qisib beradi. Variantlarni, azizlar, yana bir bor yodlaringizga solib o'taman. Kreditini davom ettirishingiz mumkin. O'zi 399 million so'm uyning bahosi. Endi kredit necha qoldi dedilar, 200 necha bor ekan. Kredit endi o'zaro kelishib netaverasizlar, to'layverasizlar, xohlasangizlar, xohlasangizlar naqd sotib olsangiz bo'ladi. Bahosi, aytib turaman, 399 million so'm. Или bo'lmasa mashina barteriyasiz bor. Variant ko'p. Pulingiz yetmasa, durib ham berish ham mumkin. Bu narsalarni ham so'zlashaverasizlar. Esa bahosini aytdik, 399 million so'm. Manzili Urganch Xonqa yo'li, 9 этаж li дом lar bor shu yerda. Yangi Ashgabatskiyning yanında, o'zi hamma biladi, 9 этаж li дом lar shu yerda o'zi ozgina. Qiziqtiradigan bo'lsa, batafsil ma'lumot uchun ekranda egasining telefon nomerlari ko'rsatilgan, bemalol telefonlashinglar, kelib sotib olasizlar. Esa shu bilan videolarimizni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizdan kuzatishda davom etinglar. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha.